96. hikoya Saltanat bir ko'zi suvga teng. Bir podshoh qabziyatga yo'liqib, tahorat olishga juda qiynalibdi. Kim meni bu kasallikdan qutqarsa, saltanatimni o'shanga beraman der ekan. Bu so'zni eshitgan Allohning sevgili qullaridan biri podshoh oldiga kelib, uning qornini silabdi, podshoh shifo topibdi. Podshoh, "Bu taxtga o'tir, butun saltanatim senga" debdi. Ul odam, "Yo'q, sen o'z maqomingda o'tir. Faqat uning qiymatini haddini bilsang bo'ldi. Bu dunyoning zarra qadar qiymati yo'q. Bir ko'zi suv kabi tugaydi. Agar uni icha olmasang, saltanatingni berasan. İçib chiqara olmasang ham saltanatingni berasan. Shuning uchun u bir ko'zi suv kabidir" deb aytibdi. Izoh va o'g'it, "Yer yuzida eng buyuk ne'mat sihatdir. Bir odam podshoh bo'la olar. Qirol, jumhuriyat raisi, bir mamlakat mol-mulkiga ega chiqa olar, ammo sihati bo'lmasa bu barcha moddiy saltanat hech huzur bermaydi. Biror odamning bir dunyo mol-mulki bo'lsa ham, bir piyola suv ichib uni chiqara olmasa, unda nima bo'ladi? Shu bir piyola suvni chiqarmoq uchun barcha mol-mulkini berishga rozi bo'ladi. O holda mol-mulk, pul, amal va maqom bilan kerilish aqlli odamning ishi emas. Bir piyola suvchalik qadri bo'lmagan dunyo mol-mulkiga bog'lanib qolish ahmoqlikning o'zidir. Inson o'z haddini bilishi kerak, janobi haqqi shukr etish kerak. Alloh qanday ne'matlar bergan bo'lsa, uning shukronasini qilmoq kerak. Alloh ne'matlarining shukri tuganmasdir. Ya'ni biz bir qul sifatida Allohga shukr etamiz. Chunki Allohning ne'matlari beqiyos. Va davlat odamlari esa bundan ham ko'p shukronalar aytish kerak. Kekkayib ketish, o'zini bilmaslik, boyman deb g'ururlanish aqlli va oqil musulmon ishi emas.